Globalizatsiyani shiddatlan rivojlangan bir vaqtda farzandlarimiz raqamli fuqarolarga aylanib bormoqda. Ya'ni raqamli fuqaro deganda ularni dunyo qarashi, ya'ni kelajakka boqishi, kelajakdan ularni masalan nima kutishi haqidagi tushunchalar bizga qaraganda umuman boshqacha bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'qituvchi va ota-onalarni qiziqtirgan eng muhim masala bu farzandlarimizga ta'lim tarbiyani qayerdan boshlashimiz kerak. Demak, tabiiy holat tarbiya avvalo nimalarni talab etadi? Tarbiya bizdan ko'p narsalarni talab qiladi. Masalan, oila muqaddasligini chuqur anglash kerak. Avlodlar o'zgarishi mumkin, yillar bir-biriga o'xshamasligi mumkin, ammo yurakdagi mehr-muhabbat hech qachon o'zgarmaydi. Muhabbat bu avvalo inson o'ziga ishonishi, o'zini hurmat qilishi uchun ham jasorat talab etadi. Farzandlar o'zidan katta bo'lib qolmaydi, ularga kiyim-kechak, oziq-ovqat, uy-joy zarur bo'ladi. Shuningdek, ularni yaxshi ta'lim olish uchun barcha sharoitlar kerak bo'ladi. Afsuski, kunlik hayotimizda farzandlar ba'zan qo'ldagi telefonlarni ota-onadan ustun qo'yishlari mumkin. Biroq farzandlar tarbiyasi uchun eng muhim bu insoniy samimiyat va ota-onaning e'tibori va mehr-muhabbatidir. Shunaqangi me'yorlar mavjudki, ularni o'zgartirish mumkin emas. Bu insonni biologik xususiyatlari hisoblanadi. Kelajak avlodni tarbiyalashda ota-ona tengligi, mehr-muhabbati, ota-onani oila sifatida farzandga beradigan muhabbati eng muhim hisoblanadi.